Qizlar, uchtasi birda kurtkalarimizdan keldi, ishonasizlarmi? Ikkitasi birda emas, uchtasi birda. Ya'ni qaranglar, ham bu yoq tarafini kiyasizlar, бежевый tarafini, ham knopka, ham замок li. Xohlasanglar, qora tarafini kiyasizlar и xohlasanglar, mana yengini olib qo'ysanglar, безрукавка bo'ladi. Mazami? И вообще arzimagan pulgada, qizlar. Uch taraflamali bularimiz, bitta kurtkadan uch xil qilib foydalansanglar bo'ladi. Falon narxda chiqazmaganmiz, insof sarida. O'zi eng arzon joyda ham 450 000 so'mdan ko'ryapmiz. Ну, bizdan 399 000 so'mga olsanglar bo'ladi. Mazza qilib kiyasizlar mana. Ikki tarafida ham cho'ntaklari bor, juda ham chiroyli, замок lari otadi, qizlar. Ну, mazada, капюшонка lari kattagina, qaranglar. O'tgan safar olib kelganimizda birpas tugatib qo'ygandinglar, bu safar ham tugatib qo'yasizlar, ishonaman sizlarga. Размер lari M dan 2XL gacha. Yoqqan bo'lsa, tezroq do'konimizga kelinglar. Yoki bo'lmasam доставка larimizdan foydalaninglar. Unaqa og'ir emas, lekin.